Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlari ila Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Bundan oldingi videolarimizda tanqidlarimizga uchragan hamyurtimiz Eldor Shomurodov haqida so'nggi ma'lumotlarni berib o'tamiz. Italiya seriyasi Spetsiya mehmonda Atalantaga yutqazdi, Shomurodovdan assistlik. Italiya seriyasi 33 turdan o'rin olgan Atalanta Spetsiya uchrashuvida Atalantaning qo'li baland keldi. Biz uchun eng quvonarlisi mayli Spetsiya mag'lubiyatga uchragandir, ammo lekin Eldor Shomurodov o'zini faolligini ko'rsatishni boshlamoqda. Har doimgidek mavsum so'ngida o'z o'yinlarini chiroyli tarzda o'tkazadigan hamyurtimiz Eldor Shomurodovga omad tilagan holatda keyingi videorolikka o'tamiz. O'zbekiston terma jamoasi sentyabr oyida Argentina bilan ikkita o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazadi. O'zbekiston futzal milliy terma jamoasi joriy yil sentyabr oyidagi o'quv yig'in mashg'ulotlarini Toshkentda o'tkazadi. Yig'in davomida Bahodir Ahmedov murabbiylik ostidagi terma jamoamiz Argentina vakillariga qarshi ikkita o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazish reja qilingan. 14 sentyabr kuni O'zbekiston Argentina, 15 sentyabr kuni O'zbekiston Argentina. Futzalchilarimizga omad tilagan holatda keyingi videoroliklarimizga o'tamiz. Bahorning ilk kunlaridan O'zbekistonga ajoyib atmosferani bergan o'smirlar 20 jamoamiz Jahon chempionatida O'zbekiston terma jamoasi ishtirokidagi o'yinlarni boshlanish vaqti ma'lum qilindi. O'zbekiston o'smirlar 20 terma jamoasining guruh bosqichidagi o'yinlari boshlanadigan vaqti ma'lum bo'ldi. Uchrashuvlar starti Toshkent vaqti bilan ko'rsatilgan. Eslatib o'tamiz, birinchi turda Argentina O'zbekiston 21 may kuni soat 2:00 da. Ikkinchi tur Yangi Zelandiya O'zbekiston 23 may kuni 23:00 da. Uchinchi tur O'zbekiston Gvatemala 27 may 02:00 da. Hurmatli obunachilar va kuzatuvchilar, ushbu vaqtlar O'zbekiston vaqti, ya'ni Toshkent vaqti bilan ko'rsatilgan. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham hamyurtimiz Eldor Shomurodov hamda futzalchilarimiz va o'smirlar 20 jamoamizga Jahon chempionatidagi ishtiroklarida omad tilagan holatda bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.